Lan aka, bu qo'zilar. 2 milliondan. Bor ekan, bularni ham hozir narxlarini aytib o'tib ketamiz. Aka, buni nechta bildingizmi? 200 dan savdo qilishdi. Qo'zilar mana do'stlar, ko'rib turganingizni boqish uchun so'ygani bo'lmaydi. Assalomu alaykum qadrli do'stlar va YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek, o'z kanal admini Aslbek bo'laman. Azizlar, bugun haftaning dushanba kuni 27-iyul kombinat qo'y bozoriga kelib o'tdim. Hayvonlar jiccha ozroq bo'ldi, lekin sizlarga imkon qadar iloji boricha o'sha qo'ylarimiz narxlarini chiqarishga harakat qildim. Do'stlar, video davomida barchasiga o'zlaringiz guvoh bo'lasiz. Albatta, videomizni yoqsangiz like tugmasini ham esladigan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz pastdagi podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Shunda kanalimizga video yuklaganimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin azizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kutirmagan holatda videomizni boshlaymiz. Assalomu alaykum qadrli do'stlar va YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek, o'z kanal admini Aslbek bo'laman. Azizlar, bugun haftaning dushanba kuni 27-iyul do'stlar, kombinat mol bozori qo'y bozorida bozor bo'lyapti. Albatta, shu yerga kelsalar, olmoqchilar bo'lsa, bu yerda narxlarni ham qisqacha bo'lsa ham ma'lumot berib o'tib ketamiz do'stlar. Albatta, o'zlaringni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozib qoldiringlar va agarda shunday qo'ylarimizdan zarur bo'lsa, nomerlarini ham aytib o'tib ketamiz. Bemalol aloqaga chiqib, o'zlaringni qiziqtirgan, kelishtirilgan narxlarda olishlar mumkin do'stlar. Aka, bular nechta puldan aka? Bu qo'zilar. 2 milliondan, otilishi 16. 1 million 600 dan sotilyapti. Nimami? Qatti qo'ylari bular aka? Devodoldi. Ha, Marg'ilonni qo'ylari, mana shu qo'chqonlarimiz ko'rib turganlaringizdek do'stlar, Marg'ilonni qo'ylari 1 million 600 mingdan bo'lsa sotilaveradigan, so'ysa ham bo'ladi albatta. Boqish uchun olmoqchi bo'lsangiz ham mana shu qo'ylarni olishlar mumkin do'stlar. Bu nomerlar 91 kodi bilan 655 8767 raqamiga qo'ng'iroq qilib, mana shu qo'ylarimizda zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, kelishtirilgan narxlarda olishlar mumkin do'stlar, mana shu qo'ylarimizni. Yana aytgancha qadrli do'stlar, albatta, mana shu Marg'ilon territoriyasida akalarimiz, ukalarimiz yoki og'aynalarimiz bo'lsa, dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma kungadir bozorimiz bo'ladi. Albatta, kombinat mol bozori, qo'y bozorisi juma kungadir, hayit arafasigadir bozor bo'ladi. Albatta, qo'y bo'ladi do'stlar. Albatta, kelib o'zlaringizni yoqtirgan qo'ylaringizni qurbonlikqa yoki misol boqish uchun kelib olishlaringiz mumkin do'stlar. Qadrli do'stlar, mana bu yerda yana qo'zilarimiz ham bor ekan. Qirg'izistonda Edelweiss sotli qo'ylaridan ekan do'stlar. Qo'zilar ekan bular. Ularda narxlari qanchadan ekan? 14dan kami bor. 14dan kami bor. Savdo qilishdimi ularni? Nech puldan qilishdi? 1 million 200dan savdo qilishdi. Qo'zilar mana do'stlar, ko'rib turganlaringizni boqish uchun so'ygani bo'lmaydi. Albatta, boqish uchun 1 million 200 mingdan savdo qilinibdi do'stlar, mana shu qo'ylarimiz. Agarda zarur bo'lsa, nomerlarini ham hozir so'rab o'tamiz. Nomeringiz nechchi? 90 kodi bilan 563 33 12. 90lik kodi bilan 563 33 12 raqamiga qo'ng'iroq qilib, albatta, shu qo'zilarimizdan boqish uchun zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin do'stlar, mana shu qo'ylarimiz. Qadrli do'stlar, mana bu yerdan qurbonlikqa so'yish uchun qo'chqonlarimiz ham bor ekan, bularni ham hozir narxlarini aytib o'tib ketamiz. Aka, buni nechta bildingizmi? 4 million kami bor deysa. Savdo qilishdimi? Nechta pul qilishdi? 7 yavon. 3 million 700 mingga bermadiz-a? Mana shu qo'chqorimiz mana 3 million 700 ming so'mga berilmadi do'stlar, mana shu. Juda ham dumbalari kelishgan. 3 million 700 ming so'mga ozgina qo'shilsa berilar ekan. Yosh qanaqa aka? 2 yoshmi? 3 yoshmi? Nechta kilo keladi hozir mana shu qo'yimiz? 3 vazmi 115 kilo, ha? 3 vazmi 115 kilo kelibdi mana shu qo'chqorimiz do'stlar. Qadrli do'stlar, sal kichikroq qurbonlikqa so'yish uchun qo'chqonlarimiz ham bor ekan. Hozir ularni narxlarini aytib o'tib ketamiz do'stlar. Bular nechta puldan deyapsiz? 6 million bor. 6 million kam bor juppiga. Savdo qilishdimi? 5 million 200, 5.5 atrofida qilishyapti mana shu qo'chqonlarimiz. Ertalab 5.5 ga bermadingiz. Juma kuni 5 million 500 mingga, 5 million 200 mingga hozir qaynadi. Mana shu qo'ylar mana quloqlari butun qurbonlikqa so'yish uchun do'stlar 5 million 200 ming so'm savdo qilishdi mana.
Qadrli do'stlar, mana bu yerda qurbonlikka so'yish uchun semiz qo'chqorimizdan bor ekan, ko'rib turganlaringdek, pullari yengil bilan eshitdingizmi aka? 2 yarim bilan kam bordi. Savdo qilishdimi? 21 qilishdi. 21 ga bermayapsiz. 2 million 100 ming so'm mana dumbalari chiroyli, 2 million 100 ming so'm mana shu qo'chqorimiz. Jo'yasi ketgan, ha? So'ysa ham bo'ladi. Kechadi. Yo'q, bu narsa ekan. Qadrli do'stlar, mana bu yerda yana qo'chqorimiz bor ekan, qora qo'chqorlarimizdan do'stlar, so'yishga ham yaraydigan semiz qo'chqorimiz. Bizni nechta bildingiz? 2700 ning kami bor. Savdo qilishdimi? Nechta pul qilishdi? 23 24 ga bermayapsiz. Necha kilo keladi endi bu? Bilmayman. 23 24 desa, 40 kilo da tevasida go'shog'i bor ekan-da, mana shu qo'chqorimiz do'stlar. Dehqonchilikmi? 40 kiloda tevasida go'shog'i bor qo'chqorimiz do'stlar, ko'rib turganda 23-24 ga berilmayapti ekan. Mana shu Marg'ilon kombinat qo'y bozorisidagi so'nggi narxlar do'stlar mana. Qadrli obunachilar, mana bu yerda mana Qashqadaryoni qo'ylarim bular. Surxondaryoni qo'ylar, Tojikiston, ha? Surxondaryoni, Tojikistonda qo'ylari bor ekan do'stlar, chiroyli sori qo'chqorlarimizdan ekan do'stlar, mana ko'rib turganlaringdek. Ya'ni dam semiz so'yish uchun ham yaraydi, mana do'stlar ko'rib turganlaringdek, yaxshi 2 yoshga to'lgan qo'zi qo'chqorlarimiz va 2 yashar qo'chqorlarimiz. Bular nech bilan deyapsiz aka? Bulardagi har xil 3.5 dan. 3.5 dan kami bor. Optimga savdo qilishdimi bularni? 28-29 dan qilishdi. Endi nech kilodan go'shog'i bor bularda? 45-50 kilo atrofida bor bularda. Endi har xil ekan, ko'rib turganlaringdek, qadrli obunachilar, har xil turdagi kilolarimizdan bor ekan bu yerda. Albatta. Aka, nomeringizni beraverasizmi? Nomeringizni beraverasizmi? Agarda ko'proq olganlarga kelishtirib berasiz. Nechchi nomeringiz? 93lik. 93 kodi bilan 711 711 6660 6660 711 6660 raqamiga qo'ng'iroq qilib do'stlar, mana shu qo'chqorlarimizdan zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, kelishtirilgan narxlarda olishlari mumkin do'stlar, mana. Qadrli do'stlar, mana bu yerda mana sal hozirgi ko'rsatib o'tgan qo'ylarimizni juda ham chiroyli sorilari bor ekan do'stlar, mana dumbali boqish uchun ham va so'yish uchun ham yaraydigan qo'ylarimiz ekan do'stlar. Hozir bularning narxlari qanaqa bularni? 3 milliondan savdo qilish bermayapsiz? Mana shu qo'ylarimiz mana 3 million so'mdan berilmayapti ekan do'stlar. Albatta, oluvchilar bo'lsa, hozir aytib o'tib ketgan raqamimizga qo'ng'iroq qilib, mana shu qo'ylarimizdan zarur bo'lsa do'stlar, bemalol aloqaga chiqib, kelishtirilgan narxlarda olishlari mumkin azizlar mana. Qadrli do'stlar, mana bu yerda yana qurbonlikqa qo'chqorlarimiz, quloqlari butun qo'chqorlarimizdan bor ekan. Qo'l bola o'zimizni Marg'ilonning mesni qo'ylaridan do'stlar, semiz. Ular aka, narx qanaqa ekan ularda? 3 milliondan kami bor. Savdo qilishdimi ularni? Mana shuni 26 qilishdi. 2 million 600 ming so'mga mana shuni beraman. Qolganlar puli yengilroqdirmi? Agarda oluvchilar bo'lsa, qurbonlikqa semiz qo'ylarimizdan do'stlar, nomerlarini ham aytib o'tib ketamiz. Mana shu qo'chqorlarimizdan zarur bo'lsa, har xil narxdagi 3 milliondan kam bor deyilyapti. Ko'p ekan bu qo'ylarimizdan. Nomeringiz aytsiz aka. 91li 650 650 2299 raqamiga qo'ng'iroq qilib, O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor. Farg'ona, Andijon. Vodiy bo'yicha bor, ha? Vodiy bo'yicha dastavkalar qilib berilgan do'stlar, o'sha 2650 2299 raqamiga qo'ng'iroq qilib, bemalol mana shu qo'ylarimizda zarur bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin do'stlar, mana. Qadrli do'stlar, mana bu yerda yana qo'zi qo'chqorlarimizdan bor ekan, bular qaytdiki bular? Qirg'izistonniki bular. Qirg'izistonning qo'zilari ekan do'stlar, so'ysa ham bo'laveradi, boqish uchun ham. Bu nechta bilan deyapsiz aka bular? 1.5 dan kami bor. Ha, bo'lishi 1.5 milliondan, ha? 1.5 milliondan bo'lsa sotib olaveradi. Ha, 1 million 800 dan baho aytyapsiz, 1.5 dan beraverasiz. 1.5. Agarda do'stlar, mana shu qo'chqorlarimizdan zarur bo'lsa, ukamiz nomerlarini ham qoldiramiz. Albatta, aloqaga chiqib, bemalol kelishtirilgan narxlarda olishlari mumkin do'stlar. Nomeringiz nechchi?
931 raqamiga qo'ng'iroq qilib, mana shu Qirg'izistonni qo'zg'ochqonlardan zarur bo'lsa, do'stlar, bemalol aloqaga chiqib, kelishtirilgan narxlarda Farg'ona viloyati, balki vodiy bo'yicha dastlabkilar qilib berishadi do'stlar sizlarga.